Men ichkariga kirmayman lekin. Chaqirgan, belgilagan joyingizni ko'ring bo'ldi. Bemorman-ku. Ha? Chaqirgan joyingizni ko'ring bo'ldi, belgilagan joyingizni. Sen qattan urding anaqani. Ana, tashqarida zapravkani oldidan urgansanlar, ku. Qattasiz, bargat qiling mashinangizni. Bitta mashina, men turibman zapravkani oldida, xola. Sariq zapravka. Men sizni xolangiz emasman, baraka topsin. Endi qayerdan bilaman, mendan xolamisiz, onamisiz, opamisiz, qayerdan nima deyish, nima dey? Ha, astag'firulloh. Baytani ichida urilganki, baytani ichiga kirib kelmasdan turib tashqarida ajdaniya beryapti. Hop, men bo'ldi, men sizga hozir ko'rsataman qayerda urilganini. Men 20 yil, men 20 yillik klientman-da, odamni ahmoq qilib yaxshi narsa emas. Bo'ldi, opa, chiqingchi, bir 20 yillik klient bo'lsangiz, bu ko'ryapsiz. Qayerga chaqirganingizni. Odamni kasal holida ko'chada bo'lsa, ko'chada ham taklif ketaverardim. Men yozaman, men жалоба. Nima yozasiz? Shikoyat yozaman men. Qamatib yubormaysizmi ish qilib? Gap o'ynamang, baraka topsin, men sizni bir haligi mahrimni olib nikoh qilib xotingiz emasman, hop? Mahrimni berib o'g'il xotiningizga qilasiz bunaqa ortiqcha gap. Siz ortiqcha gap siz qilyapsiz. Siz keling meni oldimga, men sizga ko'rsataman qayerga chaqirganingizni. Siz birinchi kelib ko'ringda, keyin gapiring. Haydang bo'ldi. Men olib bormayman men sizni, bo'ldi. Qayerga chaqiribsiz? Haydang mashinani. Haydamayman mashinamni. Nega haydamaysiz? Haydamayman. Nega unda ajdaniya beryapsiz? Nima bo'lmasa ajdaniya beryapsiz? Xo'p, men qayerda turibman ekan? Nima ajdaniya beryapsiz? Nima qilishim kerak? Men chaqirib haydang mashinani. Haydamayman men. Haydamayman. Yo'q. O'zi отказ qiling. 500 so'mni ham qaytaring. Nimaga men sizga qaytarishim kerak? Men sizga kelyapman 3 kilometrdan. Chiqgan muomalangiz uchun ham olib bormayman. Kerak emas. Bo'ldi, kerak emas. Teshib chiqsin o'sha pul. Xo'p, mayli. Kimdan haq bo'lsa o'shani teshib chiqadi. Teshib chiqsin, iloyim bo'ldi. Boshqa gapirgan gapim yo'q. Haydang mashinani. Haydamayman men, opa. Nima meni pulimni olib qolaverasanmi bo'lmasa? Men nimaga sizni pulingizni olib qolaman? 500 so'm уже olindi kartamdan. Nima qilib 500 so'm? Men keldim o'sha joydan yurib. Men o'zimni o'zim ajdaniya qilganim yo'q sizga. Men olib bormayman sizni, opa. Olib bormasa endi отказ qilmani. Bo'ldi, hozir 5 minutdan keyin отказ qilaman. Nimaga endi 5 minutdan keyin отказ qilasan? Qachon отказ qilishim kerak? Nima 5 minutdan keyin отказ qilasan? Qanchada отказ qilishim kerak? Muomalangiz to'g'rilab gaplashing, opa. Axir biz ko'rsatib qo'yganmiz. Siz ko'rsatib qo'ygan joyingiz mana shu yerda turibdi, singlim. Больницani ichi emas. Показывать водителю, где я deb qo'yganmiz. Ichkarida o'tirganimizni ko'rindi. Mana, singlim. Mana siz mana chaqirgan joyingiz mana shu zapravkani oldi. Men xuddi mana shu yerga keldim. Men o'zimni o'zim gapirmayman unaqa gapni. Siz больница ichiga chaqirgan bo'lsangiz. Yo, bu chi shunaqa birovlarni жалоба anaqa qilar ekan. Qiling, qiling, bemalol. Xohlaganingizni qiling. Xohlagan narsangizni qiling. Sudga borasizmi, boshqaga borasizmi? Men sizni olib bormayman. Ne men aytayapman, xo'sh? Mashinani tezroq haydang, men mashinada o'tiribman. O'tiravering. Men yurmayman men. Men olib bormayman sizni, bo'ldi. Mamamga жалоба qilgin. Qilavering xohlagan narsangizni. Hamma narsani ko'rsatib turadi. Qayerda nima bo'lyapti, siz qanaqa muomala qilyapsiz? Sizniki ham, saniki ham shunaqa bo'lyapti. Ha, xo'p, mayli, ko'ramiz-da. Hayda dedim mashina. Haydamayman. Nimaga bo'lmasa mashina odam o'tkazib bo'ldingiz. Bu отказ qilib bo'lsam nimaga bo'lmasam 2000 ming teshib chiqsin iloyim iloyim. Xo'p, mayli. Ilohi amin. Teshib omoni bo'lsin. Topgan, mana shu bolani topgani oti nima ekan buni? Amin. Agar siz haq bo'lsangiz shunaqa bo'lsin. Haq bo'lmasangiz o'zingizga ursin. Aytavering aytgan gapingizni. Gapiravering. Jahongir ismim. Xohlagan duoyingizni qilavering. To'g'ri gaplashing. Ko'ryapsanmi qilgan ishingni deyaptim senga. Borib tashlang. Olib bormayman men. Men yechganim yo'q uni. Yo, ko'ryapsanmi, sani qilgan ishingni ko'ryapsanmi? Yo, gapirma bunga. Ko'ryapsanmi deb so'radim sendan. Ko'ryapti. Ko'ryaptimi? Ko'rdim. Ha? Ko'ryapsanmi deb so'rayaptim. Ko'rdim. Men senga ikkinchi marta, men gapirmagin deyapman. Tushundingmi? Bo'lmasa o'zing plastik yo'lagimda o'tirib ketaver mashinasiga. Tushundingmi? Mana bunaqa dalballarni mashinasi. Odam meni haqorat qilib mashinasiga o'tirg'izib olib borib tashlamayapti. 7,5 ming pulimni shilib oldi. Yandex zakaz qiluvdim. Hop, qaysi yo'lda turibsiz? Men Yangi bozor yuqori chiqman, Yangi bozor markaziy kasalxonasida Gulmatova Dilfuzamanman. Hop, tushib qoling o'sha. Yo'q, men qarab tushib qolaman, mashinasini quplab qo'ygan-ku bu. Yandex zakaz qiluvdim. Uyimga borish o'rniga ожидание qilib 7,5 ming plastikdan shirib qoldim men. Ayol kishiman men. Siz kuttirdingizmi, kechikdingizmi chaqirib? Yo'q, kechikkanim yo'q. Joyida o'tirib mashinasiga chiqqan joyimda olib borib tashlamay, gap otib, tegajog'lik qilib qizimni oldida yana har xil gaplarni gapirib qo'yapti menga. Qutqaringlar, iltimos sizlardan. Hop, o'sha yerda turib tursangiz, xodim. Men mashinasida o'tirmanman. Sizlar kelinglar mana bu yerga, yordam qilinglar. Opa. Vanisada og'ir ahvolda bo'lgancha Yandex zakaz qiluvdim. Ataylabdan tashqarida turib 7,5 mingga anaqa ожидание anaqa qilib, nega unaqa qo'yasiz? Olib borib tashlang desa, har xil gapni gapirib, mendan pul ishlash maqsadini qilyapti. Men 20 million kredit olganman dorim uchun. Ba'zan bo'lmagani uchun yosh bolam uyda bo'lgancha Yandex zakaz qiluvdim men. Bu yosh bola qanaqadir bir erkak kishi menga tegajog'lik qilish uchun emas. Alo, men ham gapiring, siz gapirib bo'ldingiz. Va qarang, Postavka qilyapti. Qanaqadir kameralarni tepamda ko'tarib turibdi. Qora ma'lumot berasizmi menga? Ma'lumot beraman men. Ya, ma'lumot beraman men. Ma'lumot beraman men. Adres tushuntiring. Ma'lumotni beraman men. Adres tushuntiring, xo'p. Ma'lumotni beraman men. Sizning adresi ko'rinadi. Ism familiyangizni ayting. Gulmatova Dilfuza Tursumatovna. Nurmatova deysizmi? Gulmatova. Nigmatova? Gulmatova. Gulmatova kim? Unga qilmang, mana yozyapsiz siz mana bu yerda. Bunga gapiravering. Alo, assalomu alaykum. Arizamni tez qabul qilib oling. Men bitta mana bitta Yandex chaqirsam tegajog'lik qilib menga har xil gaplar gapirib mashinasini haydamay, mashinasini ichidan telefon qiluvdim. A? Qaysi tuman? Yuqori Chirchiq tumani. Ko'cha Qarang, hozir mana shu aytayotgan tuman markaziy kasalxonasini oldiga mazam bo'lmaganligi uchun zakaz qiluvdim Yandexni. Yo'q. Yo'q. Ha, mashinasini ichida quloq holatda turibmiz biz. Xodim jo'natish kerak menga bu yerga hozir. Ma yosh bolam uyda kutib turibdi bu yerda. Mana bu Yuqori Chirchiq tumani, Yangi bozor. Ha, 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 tez jo'nating iltimos. 10 minutdan beri mashinasidan chiqa olmay turibman men. 10 minutda uyda bo'lishim kerak edi. Sariq zapravka borda bu yerda faqat Good Oil degan bo'ldi. Ha, ha, taksi haydovchisi Yandex zakaz qiluvdim. Yandexda kelgan shaxs menga mana shunaqa qilyapti. Yana plastigimdagi ajdar pul shilib yotibdi. Plastigim ulanganda Yandexga. Yo'q, turgan joyingiz masalan ko'rinadi. Gulmatova Dilfuza Tursumatovna, tez kelinglar iltimos. Zapravka bor, sariq zapravka, ikki. Benzin zapravka, Good Oil degan. 1978-yilga. Good Oil? Ismim, familiyam Abdurazzoq Jahongir. Qo'shimcha raqam yo'q-a? Yo'q, tez, hozir telefonimni ham topiladi bu ketishda. Ravshan o'g'li. Tuhmat qilganingiz uchun men sizni oxirigacha boraman, mana shu hozir gapirgan gaplaringiz uchun. Tug'ilgan yilingizni ayting. 1997. Xo'p, qarang. 07. Qo'ng'iroq qilayotgan raqamingiz 94 031 45 40, to'g'rimi? Shunaqa, shunaqa. Alo, 103 xizmatini menga tez ko'ra chaqiring, mazam bo'lmay ketyapti. Nima deysiz opa? Bular yo'lovchi mana. Markaziy kasalxona bor-ku, Yangi bozor markaziy kasalxonasining oldida. Zakaz tushdi menga, belgilagan joyga keldim. Kelsam menga baqirib, zapravkada Yandex zakaz qiluvdim, Yandex zakaz qiluvdim. Yandex yurmasdan plastikni dajdali urib, mashinani qulab qo'yib, tegajoqlik qilib, mazamni battar qochirdi. O'zi kapini olib chiqib kelyotdi. Qo'ng'iroq qilayotgan raqamingizdan tashqari yana raqam bormi? Markaziy kasalxonadan bu yoqqa chiqib, bu yoqdan ajinada. Yo'q, yo'q. Kurdida zapravkani oldida. Ko'rgani mana tushuntirasiz. Bo'l, jo'nating iltimos opa. Hozir, a? Qaranglar mani. Mazam bo'lmay ketyapti, a? Yuqori Chirchiq tumani, Sultonravot mahallasi. Ha, yo'q, mashinasini ichida qulflovliq turibman men. Sultonravot mahallasi, tuman markaziy kasalxonasining ro'parasida. Yuqori Chirchiq tuman markaziy kasalxonasining ro'parasida. Tezroq kelsin. Mani vaqtim olganingiz uchun men bilan hamma narsani to'lovini qildirtiraman opa. Anaqani yo'q deymi, diktofoningni? Shantajlari tushdimi? Shantajim emas, siz qilyapsiz. Ustimdan kulganligi, ayollik sha'ni qadr qimmatim bu. Yo'q, yo'q, yo'qmadingmi? Yo'q deymi? Yo, endi yo'q deysan. Munojat. Yaxshimisan bolam? Qo'rqmayapsanmi bolam? Shu suvimni berib yubor bolam. Munojat. Qo'rqmayapsanmi bolam deyaptim. Svetlarni yoqib o'tirib tur bolam, hozir boraman men. Mana bitta mashina zakaz qilsak, bizani olib borish o'rniga ajdaniyani urib, bizdan kulishilib. Munojat. Voy Munojat. Asal qizim mani. Sen hammadan chiroylisan bola. Sen hammadan aqllisan bola. Boringga shukr bola. Bir o'zi chaqir tezroq, sevinch o'tiraveramizmi? Ha? Shuncha olgan kapini emas, ichkaridan urding-da, to'g'rimi? Ko'rsatadi opa hamma narsani. Ko'rsa qattaligimizni ko'rsatib turadigan qilib urdimda. Ko'rsatadi, xavotir olmang. Shundoq saqrang ko'rib turadi. Yo, bu shunaqa qilib shantaj qilib pul olar ekan. Xo'p, opa, mayli. Men seni opang emasman. Men seni opang emasman. Sen opang bo'lganda opangga bunaqa muomala qilmasding. Sizni muomalangizga bolangga bunaqa munosabat qilmasding, ha, hech ham unaqa bo'lganiga san bosh anaqani ichidan urib turib, o'shani ichidan urib turib, o'shani ichidan urib turib, o'shani ichidan urgan anaqani shunchalik bunaqa qilding. Bugun gapiraman men. Bak, senga gapirayotgan men qizimga gapiryaptim. Qiz bilan gaplashing, tushib gaplashing, yo'q, tushib gaplashmayman men. Tushib gaplashmayman. Meni mashinam. Yo'q, tushib gaplashmayman. Seni mashinang bo'lsa, men 7,5 ming pulni shilvaganing uchun men sizlar bilan oxir, men ham oxirigacha boraman. Bo'ldi, bo'ldi. Bildingmi? Xo'p, xo'p. Men ham 7,5 ming pulni kreditga olganman. Mayli, xo'p. Ayollik sha'ni qadr qimmati mana qilganing uchun. Xo'p, ko'ramiz kim sha'ni qadr qimmati. Nima ko'ramiz. Munojat. Asal qizim meni. Alo, assalomu alaykum. Anaqa tez skoriy jo'natib yuboring. Yuqori Chirchiq tumaniga Zaявka berilgan-da. Zaявka berilgan, lekin hali kelmadi-da. Yuqori Chirchiq. Anaqa Internatsional больницасida. Internatsional Sultonvarot mahallasi. 94lik 518 1478 Gulmatova Dilfuza Tursunmatova. Zapravkani oldida. Ha, zapravkani oldida. Mashinada mazasi yo'q. Xolis guvohlarimiz ham bor. Chaqirayotgan paytimizda. Xo'p, xo'p, xo'p. Sani opa emasman, senga gapirayotganim yo'q. Menga umuman gapirma. Mashinadan umuman gapirma. Yo'q, men sani mashina, san meni 7,5 ming pulimni qaytarib bersang, keyin tushaman. Bildingmi? Ha, siz meni vaqtimni olayotganingiz San san meni vaqtimni olganing uchun men sizga kerak joyda javob Nimaga men qaytarib berishim kerak? Men necha kilometrdan kelyapman? Men Men olganim yo'q uni. Baqirma, baqirma. Baqirma menga. Menga baqirma. Menga baqirma. Baqirma. Gaplashma. Gaplashma, qizim bilan gaplashma. Gapiryapti, gapiryapman. Senga gapirayotgan yo'q, menga gapiryapti. Gapirma meni qizimga. Tushing mashinadan. Tushmayman men. Tushing. Tushmayman. 102 kelsin, ko'rsin ahvolni. Tushmayman men. Отказ berishdan oldin o'zi so'raydi. Pulga Yo'q, ожидание berdi-ku, o'tirganimizdan kelganimdan keyin nima beraman? Ожидание berib, o'tirganimizdan keyin ham o'sha 71 raqamiga telefon o'sha qo'yib gapirma, Sevinch, gapirma. Gapirma. Yo'q, gapirma. Gapirma umuman. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, hormang. Chirchiq tumani ichki ishlardanman aka. Aka, yordamga kelinglar, iltimos. Tezroq kelinglar. Iltimos, menga tegajog'lik qo'ydi bu odam. Aka, iltimos tezroq. Keling, iltimos deyaptim, keling. Men Gulmatova Dilfuzaman, keling iltimos. Tuman mashinasini qulflab olib chiqazmabdi mashinasidan. Tuman qanaqadir больницасida. Iltimos, Yuqori Chirchiq tuman markaziy kasalxonasi ro'parasida. Sariq zapravkani oldida mana aka. Iltimos sizdan yordam bering. Men Gulmatova Dilfuzaman, yordam bering. Bo'ldi, baqirmang. Yordam bering, taniysiz-ku meni. Yordam bering fuqaroyingizga. Baqirmang, opa, yo'lga. Axir siz ko'rmayapsiz nima qilayotganini buni. Aka, nima bo'lyapti o'zi? Aka, keling. Yordam bering, iltimos. Gal, telefon tushuntirib bo'lmaydi aka. Iltimos, tezlashing aka. Astagfirullah. Tezroq kelinglar. Men necha minut, 10 minut deyarli bir 3 minut oldin zaявка berdim. Kelinglar, mazam bo'lmayapti axir. Shu nomerdan berganmi? Ha, shu nomerdan berganman. Nima bo'lgan opa? Bitta bola tegi bansadan mazam bo'lmay chiqib, bansadan zakaz ursam, Yandex'i. Bansaning tashqarisida turib, mashinasini qulflab olib, ichkaridan nima qilib, meni tegajog'lik qilib battar mazamni qochirdi. O'zi bansadan kapelnitsa olib, yosh bolam uyda bo'lgani uchun Yandexda uyga bormoqchi edim men. Sizga ketishyapti yo'lda opa. Qachon keladi? Qachon? Bu bola meni yana battar mazamni qochirish uchunmi haqorat qilib? Assalomu alaykum. 102 ga bering opa. 102 ga qilib oldim men. Hozir borishadi yo'lda. Men o'lganimdan keyin kelgan nima foydasi bor? Aka, mana nima tuman markaziy shifoxonasi, Yuqori Chirchiq.